Ya assalomu alaykum og'alarim, jigarlarim, qalaysizlar, tuzukmisizlar, sog'misizlar, omonmisizlar? Ishlar bilan charchamaygina yuribsizlarmi? Sog' salomat bo'lib, soqqani soqqa ko'rib, движениyalarni qilib. Xullas bolalar, bugun sizlar bilan kam summada bir balansimizni ko'tarishga harakat qilib ko'ramiz, ya'ni balansni 600 ming so'mda bir ko'tarishga harakat qilib ko'raman. Albatta o'zinglar videolarimizni kuzatib, videolarimiz yoqadigan bo'lsa, videolarimizga bitta-bitta like bosib, kanalimizga esa obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Bundan-da zo'r videolarimiz hali oldinda. Albatta kanalga obuna bo'lib, kanalni kuzatishda davom etinglar. Bugun 1xBet kontorasida bir harakat qilib ko'rmoqchiman. 1xBetni eng so'nggi va yangilangan versiyalari albatta kimga kerak bo'lsa, dasturlar degan kanalimizdan yuklab olasizlar. Dasturlar kanali ссылкасini mana shu videomizni kommentariyasida qoldirib ketaman. Albatta o'tib yuklab olishingiz mumkin. 3200 dan qani ketdi bo'lmasa boshladik. Davom etamiz. 5 koeffitsient, 5.3 yana stavka, 5.6. Davom etamiz. 1 koeffitsient. Давай. Yaxshi. Yana 0.8. Нормально. Ko'k bermagan, bermadi. 3200 dan. Давай. 0.5. Bolalar mana shu 0.5 dan keyin mayli 35 mingdan qilib ko'ray jigarlar. Давай. 5.9. Oy, yaxshi. Bitta yaxshi koeffitsient kerak yana. Yaxshi 5 koeffitsient, yaxshi, yaxshi. Emas, tushamiz bolalar. 300 dan ketdi. Davom etamiz. 4.8. Davom etamiz yana. Давай. Yaxshi, yana davom etamiz. 8 koeffitsient. Oy, бля, zo'r berdi. 5 koeffitsient. 5.3. Davom etamiz yana. 0.8. Ular albatta shu 0.8 dan keyin 45 mingdan uramiz. Ular 600 ming so'mda ko'taramiz, shuni bir 4-5 x ga oshirib qo'ysa yetadi. Unaqa katta summa bo'lib ketishi ham shart emas deydi. 0.5 yana. Давай. Sariq beradi, zo'r beradi. O, Turkiyasi yaxshi. Bitta ber yana. 1.7. Yaxshi yana. Блядь, пидорас. 1. 3. 1 koeffitsient. 1.5. Yaxshi, 1.8. Yaxshi. Yana bir dona koeffitsient kerak. Lekin yaxshi beryapti, lekin bolalar. Bossam beryapti. Gap bo'lishi mumkin emas. 5 koeffitsient va tushamiz bolalar. 5.3. Gap yo'q, zo'r. Tushamiz. 3400 ketdi. Davom etamiz. Bolalar, oralaringizda bonusga qiziqadiganlar bo'lsa, bonus olish uchun mana shu 1xBet bookmakerdan yangi akkaunt ochasiz. Va 1xBetdan jigarlarim yangitdan 0.5. Yangitdan to'liq ro'yxatdan o'tasiz bolalar. Va ro'yxatdan o'tayotgan paytda Turkiya bittadan buni qaranglar. Voy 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 voy, dahshat. Ro'yxatdan o'tayotgan paytda esa bolalar promokod degan joyga ekraninglarni pastki qismida ko'rinib turgan legend 23 promokodini yozib qoldirasiz. 09 va hisobingizni to'ldirasiz va siz birinchi qilayotgan depozitingiz uchun esa $500 dan $1800 gacha bonus, undan tashqari 0.6. Undan tashqari bolalar haftaning har 3 kunda promoballar, promo keshbeklar, VIP keshbeklar berib boriladi. Albatta o'sha bonuslarni olib, asosiy hisobingizga o'tkazib olishingiz mumkin bo'ldi. O'tinglar bolalar, shuning uchun legend 23 promokodini любой bitta bookmakerdan Ro'yxatdan o'tish 6 koeffitsient yaxshi. Ro'yxatdan o'tish davomida любой bitta bukmekerdan Legend 23 promokodini yozing. Mosbet bo'ladimi, bir win bo'ladimi, yangi chiqqan JV Spinbet, Fast Pari, Fastford, 22 bet, Spin Better bo'ladimi? Любойdan Legend 23 promokodini yozib ro'yxatdan o'tasiz va birinchi qilgan depozit uchun bonuslarni olasizlar. Bonusni qanday asosiy hisobga o'tkazsam bo'ladi degan savol ko'pchilikda tug'iladi, bu aniq narsa. Bonusni bolalar aborot qilish kerak. Bonus 0.8. Aborot qilish kerak. Nimaga berishiga bog'liq bolalar bonusni. Ya'ni masalan sizga games bor, kazinoga game ana bonus bor. Albatta hammasini aborot qilib bemalol asosiy hisobga o'tkazib olsanglar bo'ladi do'stlar. 0.9 yana. 1.3. Yaxshi. Zo'r yana. 5.9. Voy, dahshat berdi, zo'r berdi. Tushamiz. Gap yo'q, zo'r berdi. 3700 ketdi. 1.5 koeffitsient. 0.3. 2 3. Davay. 0.8. Yaxshi yana. O, normal. Davom etamiz. Yana. 0.9. 1.4. Davay. 0.8 yana. Shundan keyin bolalar bir ko'tarib ko'rsak bo'ladi qani. 85 mingdan. Voy, davay. Davay, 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 davay. 170 mingdan. 1.5 x 2 x. Tak, 0.5 yana. Voy, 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 8x berib yubordi-yu, блядь. Zo'r, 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 zo'r. 3800. 3800 dan davom etamiz. Ketdi bolalar. Davom etamiz. O'tinglar bolalar, shuning uchun bonuslarni Любой Mosbet 1000 Любойdan bonuslarni qo'lga kiritasizlar. Davay. Ketdi yana. Yana 5 koeffitsient. Davom etamiz. 0.3. 0.3 yana. 1. 0.5. 95 mingdan 1 koeffitsient. Yana 1.6. 2. 1.6 yana. Voy, 2 bor. 190 mingdan qani. To'rt koeffitsient yaxshi. 1 2 bitta kattaroq koeffitsient kerakligi. Yana. Qani mujik. Shu to'rt koeffitsient berdi, блядь, zo'r, zo'r. Zo'r 3900 tushamiz. 3900 dan davom etamiz, ketdi. Yaxshi. Voy, 5 koeffitsient qaranglar. Zo'r berdi, ha? Gap yo'q. 0.3. 0.8. Yaxshi. Zo'r. 0.5. Ang ko'tarib ko'ramiz, davay. 0.5 dan keyin. Qani? Ber o'ynak 8 o'ynadi. 2 3. Voy, kattaroq x bermadi. 1 2 yana. 1.6. 208. Yaxshi. Voy, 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 блядь, 10 koeffitsient, пиздец. Voy бля, молодец. 10 koeffitsient berdi. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Juda ajoyib. Va bolalar, sekin tushamiz. 4100 qilib olamiz. Ketdi. 0.3 yana. Va yaxshi 1.2 yana. Davom etamiz. Давай. Давай, давай. 0.3 yana. Давай. 0.8. Gap yo'q. Bolalar. 8 dan keyin ko'tarib ko'rish kerak albatta. Давай, 1.2. Yaxshi 2.2. Voy, dahshat berdi. Dahshat beryapti lekin. Mana. Bera qol. Koeffitsiyentlarni ayama, мужик, koeffitsiyentlarni ayama. Qani. Давай. Yaxshi yana. Zo'r yana. Zo'r 3 koeffitsient, блядь. Четкий 8 million, блин. Давай 4200 ketdi yana. Bolalar, sizlarga kupon, stavka, одиночка lar kimga kerak bo'lsa, bizani Telegram kanalda 100% tekin kupon stavkalar har kuni Telegram kanalimizga tashlab boriladi. Va bolalar, Telegram kanalimizning ссылка si esa 08. Давай, mana shundan ko'taramiz. Bolalar, o'tinglar. Mana shu video kommentariyasida yaxshi 608 Telegram kanalini ham, dasturlar kanalini ham bolalar albatta ссылка sini qoldirib ketaman, albatta o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Dasturlar kanalimizda mana shu букмекерский ilovalarni eng so'nggi va yangilangan versiyalarini yuklab olasizlar. 05. Telegram kanalimizda esa kupon stavkalar 100% tekin bolalar. Давай. Koeffitsient ber. Yaxshi 5 koeffitsient, juda ajoyib, zo'r. Yaxshi. Bitta koeffitsient berarmikan? Bu bir. 1,5. Давай. 0.5 yana. 0.5 yana. 1.6 yana. 0.5 yaxshi. 20 million bo'ldi-yu mana. Va молодец bo'ldi bolalar. Shu yerda videoni yakunlaymiz, jigarlarim. Video sizlarga yoqdi degan umiddaman. Albatta yoqqan bo'lsa like, подписка esdan chiqmasin. O'zinglarni doimo ehtiyot qilinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar jigarlar, salomat bo'linglar. Hammaga omad, sog' omon bo'linglar.